Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Akalar, mana shu Qarshi Beshkent yo'lidagi taxtalarni yana bir marta tushuntirib o'taman akalar. Taxtalarni ko'rib turibsizlar akalar. Любой razmeri, любой turidan bor. Bu taxtalar qabristoni akalar. Kelib faqat terib o'zlaring ko'rib olasizlar. Keyin bitta narsa iltimos akalar, mana shu kommentariyaga yozibsizlar-ku. Men har bittasini narxini aytib berishga qurbim yetmaydi. Aka pastda telefon raqam qo'yiladi. Egalarni o'zlaring bemalol telefon qilib, so'rab gaplashib olishlaring mumkin. Kommentariyaga javob bera olmay qolsak, iltimos to'g'ri tushunasizlar. Mana akalar taxtalarni ko'ryapsizlarmi? Chesta mana shu taxtalar qabristoni shayx bo'ladi akalar. Kelaverasizlar, любой razmerdan bor. Vassali deysizmi, firmali deysizmi, pirmechka deysizmi? Mana akalar, kelib ko'rib olaverasizlar. Qolgan ma'lumotlar uchun telefon raqam qo'yamiz. O'sha telefon raqamiga qarab telefon qilib ma'lumotlarni so'rab olaverasizlar akalar. Rahmat, obuna bo'lib kelsalaring, вообще zo'r chegirma qilib beradilar.